2026 yil 21 yanvar kuni RTVda nihoyat chiqdi kutgan Marjonining 47 qismi. Bu shunchaki his-tuyg'ular portlashi. Epizod boshlanishi bilan yurak urib ketadi. Marjona hayotidagi eng og'ir tanlov oldida turibdi. Atrofida esa intrigalar, ko'z yoshlari va kutilmagan burilishlar girdobi. Ssenariychilar har doimgidek oxirgi soniyagacha hayajonda ushlab turishni bilishadi. Men nafasimni rostlab, u yillar davomida yashirinib kelgan dahshatli haqiqatni yuzma-yuz ko'rgan paytda ekranga tikilib qoldim. Bosh rol aktrisasi ajoyib, har bir mimika, har bir nigoh butun his-tuyg'ular bo'ronini yetkazadi. Umidsizlik umidga, keyin esa kuchli xarakter namoyishiga aylanadi. Bu qismda Marjona dostining ikkinchi chiziq ayniqsa yorqin ochiladi. Uning xiyonati yoki yoqmi, butun do'stlikni qayta ko'rib chiqishga majbur qiladi. Tomosha qilgandan keyin o'tirib o'ylaysan. Buni qanday qilishyapti? Serial allaqachon oddiy yana bir o'zbek loyihasidan oshib ketdi. Bu chuqur xarakterlar, axloqiy dilemmalar va o'sha yurakni ezadigan samimiylik bilan to'la oilaviy saga. 47 qism mavsumdagi eng yaxshilardan biri, stavkalarni yanada oshiradi va to'la hayratda qoldiradi. Takrorlab ko'rishga yuguring, chunki bir soniyani o'tkazib yuborish jinoyat. Marjona har hafta shu sababli shunchalik intiqlik bilan kutilyapti. U yuraklarni zabt etishda davom etmoqda. Bu qism esa buning eng yorqin isboti.